Assalomu alaykum. O'zbekiston Respublikasi Oliy ta'lim fan va innovatsiyalar vazirligi huzuridagi Innovatsion rivojlanish agentligi tomonidan 2023-yil 1-yarim yillikda bir qator ishlar amalga oshirildi. Xususan, iqtisodiyot tarmoqlari va ijtimoiy sohaning ehtiyojlari hamda muammolarining yechimiga qaratilgan 5ta turdagi 27ta tematik mavzular, 2ta xalqaro loyihalar va 1ta olim ayollar tanlovlari e'lon qilindi. Mazkur tanlovlarga 728 ta loyihalar kelib tushib, shundan 545 tasiga ijobiy xulosa berilib, keyingi bosqichga o'tkazish uchun tavsiya berildi. 265.7 milliard so'mlik 100 ta loyihalar moliyalashtirildi. 115 ta ekspert jalb etgan holda 333 ta amalga oshirilayotgan loyihalarning monitoringi amalga oshirilib kelinmoqda. Hisobot davri mobaynida umumiy qiymati 112.1 milliard so'mlik 326 ishlanmalar tijoratlashtirildi. Shundan 68.3 milliard so'mlik mahsulot ishlab chiqarildi. 43.8 milliard so'mlik xizmat ko'rsatildi. Eron tajribasi asosida 17 spin-off korxonalari tashkil qilinishi natijasida 92 turdagi yangi innovatsion mahsulot va 68 turdagi xizmat ko'rsatish yo'lga qo'yildi. 300 dan ortiq yangi ish o'rni yaratildi. Bundan tashqari, umumiy qiymati 29.9 milliard so'm bo'lgan 555 ta startap loyihalar moliyalashtirildi. Natijada 385 ta yangi ish o'rni yaratilib, 8 ta mahsulot hozirgi kunda eksportga chiqarilmoqda. Startap ekotizimini takomillashtirish bo'yicha Vengriyaning Startup Campus tashkiloti bilan hamkorlikda akselerator dasturi yo'lga qo'yildi. Yoshlarni innovatsion faoliyatga keng jalb qilish maqsadida startup pitch talk va parvoz dasturlari yo'lga qo'yilib, onlayn treninglar hamda uchrashuvlar o'tkazib kelinmoqda. Bundan tashqari cooperation.uz portali orqali startup korxonalari tomonidan ishlab chiqarilayotgan innovatsion mahsulotlar sotuvlari yo'lga qo'yildi. Startup Blink onlayn nashrining talqiniga ko'ra, startup ekotizimini raqobat bardoshligi bo'yicha Toshkent shahri 165 pog'onaga yuqorilab, dunyoning top 500 shaharlari qatoridan joy oldi. Yoshlarning startup loyihalarini rivojlantirish va ularning amalga oshirish uchun yagona maydon tashkil etish orqali hududlarning innovatsion salohiyatini oshirish maqsadida Sirdaryo hamda Navoiy viloyatlarida yoshlar texnoparklari binolari to'liq bitkazilib, foydalanishga topshirildi. Hozirgi kunda Jizzax, Namangan, Buxoro, Xorazm va Surxondaryo viloyatlarida yoshlar texnoparklari binolari qurilishlari boshlab yuborildi. Bundan tashqari hisobot davrida ilmiy va innovatsion faoliyatga 1.3 million AQSh dollari miqdorida xorijiy grant mablag'lari jalb qilindi. 4.1 million AQSh dollari miqdorida to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiyalar o'zlashtirildi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining joriy yil 7-9 iyul kunlari Italiya davlatiga tashrifi davomida Innovatsion rivojlanish agentligi vakillari tomonidan avtomobillarni gibrid tizimga o'tkazish uchun elektr motorlarni ishlab chiqarish bo'yicha hub tashkil qilish loyihasining taqdimoti tashkil etilib, mazkur loyihani Italiyaning Sanmotiv kompaniyasi bilan hamkorlikda yurtimizda joriy etilish bo'yicha kelishuvga erishildi. E'tiboringiz uchun rahmat.